Tasavvur qiling. Dünya yaratılındı. Dünyanı gül tacı kılıp insan yaratılındı. Akıl verdi. Faraset verdi. Bor ana yolini toffal. Kanda yaşasan yaşa. Lekin mani dargohimga kelganda najot topadigan bo'lib kelgin. Jannati bo'lib kelgin. Dozax haqida o'ylab ham ko'rmagin deb shunda tashavordi yurt. Nima bo'lardi? Kim yo'l topardi? Oyat yo'q, payg'ambar yo'q. Bizlarga ta'limot yo'q. Qandoq qilib yo'l topardik? Qani insonni o'ylang. Hali ma'rifat yetmagan joylar bor. U Amazonkalarda hali ham haligi shohshabbalarni pampiri o'rnida foydalanib yurganlar bor. Tirik, o'lik farqi yo'q. Qo'liga tushgan narsani yiyatganlar bor. Shulardan farqimiz bo'larmidi? Bunda olib qarang. Shulardan qanaqa farqimiz bo'lardi? Aziz yurtdoshlar, ahli musulmonlar. Men Osarboy va Fatima o'g'lim Muhammadjon uchun sizlarga sizlandim. O'g'lim kuni kecha murakkab jarrohlik yurak paroga murakkab jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Hozirda o'g'lim mana bolnitsada dori darmonga ham imkoniyatimiz yetmayap qoldi. Asoratsiz davolanish uchun ham yaxshigina pul ketar ekan. Men o'zim ijarada o'tiraman, sotib berardim agar uyim bo'lganda. Iltimos, agar yaxshilik qiladigan insonlar bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Ana shu yaxshi insonlar sabab, avval Alloh sabab birinchi operatsiyamiz muvaffaqiyatli o'tdi. Allohga shukr. Og'ir ortda qoldi, lekin mana bu yog'iga ham davom etish uchun mablag' kerak bo'lar ekan. Sizlardan ona sifatida farzandim uchun farzandi ko'rmaslik uchun Alloh yo'lida sizlardan ona sifatida yordam so'rayman. Iltimos, rozi bo'linglar, yordam beringlar Alloh uchun. Hammalaringiz Alloh rozi bo'lsin.